Akalar, assalomu alaykum. Aksiyadagi набор larimizdan tayyor bo'ldi. Sizlarga bir qator обзор qilib ko'rsatib beramiz. Bu набор imiz qassobchilikka mo'ljallangan bo'ladi. Bu набор imizda 2 kilodan oshiqroq suvonga qaytmaydigan boltachasi, teri pichoqlari, 4 xil pichog'i bo'ladi, bir dona chopqisi bo'ladi, bir dona musati bo'ladi, akalar. Bu набор imiz narxi 1 650 ming so'm chiqadi. Доставка lari bepul, akalar. Qassobchilikka donali pichoqlarimiz zanglamas klapan, soplari chinordan bo'ladi. 250 ming so'mdan chiqadi bular. Oshxona pichoqlarimiz tanlab olishga 150 ming so'mdan, har xil ko'rinish dizaynlaridan bor. Ko'rishinglar mumkin. Orqalariga aytgan ismlarni yozib beramiz, чехол larga solib beramiz 150 ming so'mdan. Oshxona набор imiz 4 dona pichog'i bilan, chopqisi bilan, musati bilan chiqadi. Pichoqlar zanglamas klapandan har xil turidan bor, 4 xil pichog'i, chopqisi. Narxi 950 ming so'm aksiyada, sumkachalari bilan, доставка lari bepul. Bironta ism yozdirmoqchi bo'lsanglar, бесплатно yozib beramiz. Keyingi набор imiz dacha набор imiz bo'ladi, akalar. 10 dona shixni ham joylashtirib qilib beramiz. 3 dona pichog'i, chopqisi, musati bilan chiqadi. Dachaga chiqqanda maza qilib ishlatiladigan набор imizdan tayyor bo'lgan 10 dona shixlari bilan joylashtirib qilib beramiz. Narxi 950 ming so'm. O'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Kimga qanaqa набор lar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz mutlaqo bepul, akalar.